بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته iftorlikka ozgina bor qisqana bir masala to'g'risida suhbat qilaylik dedik. Savolam shaxsiy ya'ni shaxsiy qutichamizga ko'p shu haqida savollar bo'libdi. Qisqaroq bir hukm ma'nosida, fiqhiy masala ma'nosida suhbatlashmoqchimiz. E'tikof masalasi. E'tikof masalasi qiziq voqea bo'ldi. Bu uchqo'rg'onlik qorimiz yo'qolib qolib topildilar. Nimaga e'tikofda ekanlar degan gap chiqdi. Alloh taolo ota-onalarning ko'zini quvontirsin. Farzand tashvishi albatta ota-onaga juda og'ir, eng muhim tashvishlardan hisoblanadi. Farzandlarni shunday taqvo yo'lida, ibodat yo'lida yurishligida ota-onaning ko'zi quvonadi. Xullas e'tikof masalasi shariat islomiyada mavjud masalalardan, sunnati muakkadalardan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning e'tikof o'tirganlari sunnati saniyada sobit. Oysha onamizdan rivoyat qilingan hadis bor. Imom Buxoriy Muslim rivoyat qilgan. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam shu Ramazon oyining oxirgi 10 kunligida doim e'tikof o'tirardilar. Ramazon oyining oxirgi 10 kunligi e'tikof o'tirardilar. To vafot topgunlaricha shunday e'tikof o'tirdilar degan Oysha onamizdan rivoyat bor. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo e'tikof qiluvchilar to'g'risida alohida oyat ham nozil qilgan. Val akifuna fil masajid degan masjidlarda e'tikof o'tiruvchilar degan ولا تباشروهن وانتم عاكفون في المساجد bu oyat ham bor. Ya'ni sizlar e'tikof o'tirar ekansizlar, ayollar bilan muboshorat qilmanglar, ya'ni ayol erkak munosabatlariga bormanglar degan. Bunda e'tikof demak asosan kechqurun o'tiriladi, kechqurun kiriladi, ya'ni niyat qilayotganda endi kuniga qarab aytiladi. Qisqaroq buni ham aytib o'tamiz. E'tikof qanaqa amal desa, e'tikof sunnat amal. Vojib emas, farz amal emas, sunnat amal. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sobit bo'lgan amal. Qachonki vojib bo'ladi, odam nazr qilsa vojib bo'ladi. Nazr qilib men falon kun e'tikof o'tiraman deb nazr qilib qo'ysa, unda vojib bo'ladi, oxiriga yetkazish kerak. Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan bir hadis bor. Alloh taolam Umar radhiyallohu anhu bo'lsa kerak. U kishi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kelib so'ragan, ya'ni Allohni rasuli johiliyat paytida Masjidul Haromda e'tikof o'tiraman deb nazr qilgan edi. Nima qilaman deganlarda vafo qil deganlar. Ya'ni nazr Allohga itoat qilinadigan ishda nazr qilingan bo'lsa vafo qilinadi. Allohga itoat qilinmaydigan, isyon qilinadigan ishda nazr qilgan bo'lsa unda vafo qilinmaydi deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Demak, e'tikof asl sunnat, lekin nazr qilsa vojib bo'ladi. E'tikof bir kecha bo'lsa ham o'tirish kerak. Bir kecha bo'lsa ham e'tikof o'tirish kerak. Ramazon oyining shu oxirgi 10 kunligi e'tikof o'tiriladigan eng ma'qul kunlar hisoblanadi, qadr kechasi berkilgan kunlar. Unda qanday qilinadi desa, niyat qilinadi. Hali tong otmasdan turib masjidga e'tikof niyati bilan kiriladi. Bir kunni niyat qilib. Mana kech saharlik tugamasdan turib e'tikof niyatida kirasiz. Kunduzi bilan e'tikof o'tirasiz masjidda. Shomni o'qigandan keyin chiqsangiz bir kun bo'ladi. Shomdan keyin bir kunlik niyat. Mana bir kun niyat qilib bo'lsa ham turib o'tiraman desangiz, shunaqa qilsangiz ham bir kunlik e'tikof niyati bo'ladi. 10 kun o'tirsa yaxshi, 3 kun o'tursa ham yaxshi, 5 kun o'tursa ham. Xullas odam imkoniyatiga qarab e'tikof o'tiradi. E'tikofda nima qilinadi desa, e'tikofda umuman masjiddan chiqilmaydi. Illo havojlarga zaruriy hojatlar uchun chiqsa bo'ladi. Misol uchun zaruriy hojatlarga nima kiradi? Inson tahorat uchun masjiddan tashqaridagi tahoratxonaga borib kelishligi mumkin.
Etikofda ba'zilar Qur'on xatm qilib olaman deydi oxirgi 10 kunlik yoki zikrlar qilinadi, turli namozlar o'qiladi va etikofdagi odam uchun masjidda ovqatlanish, masjidda uxlash joiz bo'ladi. Boshqalar uchun makruh. Masalan, masjidlarni, xonaqolarni ichida dasturxon solib ovqatlanish makruh, kalohati bor. Chunki masjid pokiza joy, u joyga taomlanadigan joy qilmaslik kerak, illo e'tikofdagilarga ruxsat bo'ladi. E'tikofni holati shu va buni fiqhi masalalardan biri e'tikof qilayotgan odam savdogar bo'lsa, savdo mollarini masjidga olib kelib sotmaydi. Lekin vakil qo'yib olib turib, masjidga kirgan vakili bilan birga gaplashib, savdo mollarini savdosini qilsa bo'laveradi deyishgan. Bugungi kunda mana telefoni bor odamlarning, telefonda tashqaridagi savdo mollarini savdo qilsa bo'ladi, faqat masjidga mol mulkini olib kela olmaydi deyilgan. E'tikof bizda demak asosan shu fiqhi masalasi shu. Boshqa mazhablarda, xususan Shofiiy mazhabida yoki ba'zi bizni o'zimizni Imom Muhammadga o'xshagan mazhab mujtahidlarimizni fikrlarida soatan ham e'tikof qilish mumkin. Soatan degani mana peshinga kirib ketyapsiz namoz o'qigani, niyat qilib e'tikof bilan peshinga kirib ketasiz deydi. Endi ularda shunaqa. O'sha paytda hech qanaqangi dunyo matolariga, dunyo narsalariga rujuv qo'ymaysiz. Ajrab chiqasiz Allohga, ajrab ibodatingizni qilib chiqib ketasiz, to chiqquncha e'tikof turgan bo'ladi deyishgan. Asosan shu qisqaroq edi mavzu. Bizda ham iftorga yaqinlashib qoldik. Qishlog'imizga kelganman. Bu safarga safarimiz tugab qishloqqa keldik. Qishloqda havo ajoyib bo'lyapti. Mana osmonda bulut sifatroq, bulut, ya'ni yomg'ir yo'q. Bulut bo'lyapti. Inshaalloh bu yil shu e'tikof masalasiga e'tibor bersak, masjidlarimizda bemalol bo'lsa kerak, xudo xolasa. Savol javoblarimiz bo'lsa, biroz vaqtimiz bor ekan. Salom bergan birodarlarga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. E'tikofga tegishli tushunmagan narsalar bo'lsa, so'ralsa gaplashamiz. Nurbek Hayitova kelibdilar. Domla, siz ham birar yil e'tiqof iqof qilsangiz bo'lar ekan debdilar. Keyin bo'shalib shatalab o'tmoqchimisiz? Xotirjam bo'ling. Siz e'tiqof o'tursak ham sizlar tinch turmaysizlar bizdan. Xo'p. U ana oqva qorada bormisiz, Nurbek? Oq va qora degan sahifada bormisiz? Xo'p. Tolibon haqida Abdulloh Abdurahmon degan bir odam so'rayaptilar. Talibonlar haqida alohida bir suhbat qilarmiz. Kelib chiqishi, boshqa narsalari to'g'risida. Xo'p. Xo'p, e'tikofdan o'zi hikmat nima? Nima uchun e'tikof o'tiriladi? Desa, bir yilda shu oxirgi 10 kunlikda, Ramazonning oxirgi 10 kunligida e'tikof o'tirishdan maqsad inson uzlatni, xilvatni mazasini totish kerak. Bir oz bo'lsa-da dunyo matolaridan, dunyodagi oldi-berdi muomalalardan uzilib chiqib, faqat Alloh uchun o'zini nazr qilishligini ham bir his qilib o'tish kerak. Alloh uchun ajrab chiqa olishligini isbotlash uchun bir fursat. E'tikof faqat badaniy emas, ruhiy ham odamlarga aralashishlikdan chiqib, masjidni o'zida Allohni ibodatiga ajrab chiqish.
E'tikof qanday masjidlarda o'tiriladi desa, 5 vaqt namoz o'qiladigan masjidlarda o'tirilaveradi. Zaruriy hojatlariga juma namoziga borib kelsa bo'ladi. E'tikof o'tirgan odam jumaga bormayman degan gap yo'q. E'tikof o'tirgan odam e'tikofda zaruriy hojatlar sifatida mahalla masjidda o'tiribdi. Misol uchun jome masjid, misol uchun sal o'rtaroqda yoki shaharga tushib kelish kerak. O'sha o'zini ehtiyot qilib borib, juma namozini o'qib, to'g'ri qaytib kelishligi ijozat bor. Undan tashqari e'tikof degan odam uzursiz, hech qanday uzursiz masjiddan bir muddat tashqariga chiqsa, e'tikofi buziladi. Qaytadan o'tirish kerak bo'ladi. Yana aytishimiz kerak bo'lgan narsalar bo'lsa, savollar bo'lsa, unga qarab javob beramiz. E'tikof faqat masjidda bo'ladimi, uyda ham bo'ladimi, Qur'on tilovat qilib o'tirsa ham bo'ladimi deb turadi. Abdug'ani aka degan birodarimiz. Ayollar uyda e'tikof o'tiradi. Ayollarning e'tikofi uyda bo'ladi, erkaklar masjidda o'tiradi. 5 vaqt namoz o'qiladigan masjid bo'lishi kerak. Bobur Rasulov degan birodarimiz, shayx so'zi haqida ma'lumot bering vaqt bo'lsa debdilar. Vaqtimiz qancha qoldi o'zi? Shayx so'zini avvalroq bir suhbat qilganimizda uzilib qoldi shekillik. Shayx o'zi oqsoqol degani keksa odamlarga lug'atda ishlatiladi. Shayx foniy deb ham ishlatiladi fiqhlarimizda. Shu bizdagi pensiya yoshini belgilayapti-yu, shu ishga jismoniy ishga yaramaslik yoshi bor. O'sha yoshni har bir jamiyat o'zining holatidan kelib chiqib belgilaydi. Shuni shayx, shayxi foniy deyiladi. Uni fiqhi alohida bo'ladi, uning masalasi alohida bo'ladi. Tasavvufda shayx deb ustozga aytiladi. Ustoz, ya'ni pirga aytiladi. Pirga qo'l berdim degani shayxga qo'l berdim. Murid o'sha murshidga, murshidi komiliga borib, uni darsini, ko'rsatmasini, qo'llanmasini oladi va shu bilan unga itoat qiladi. Shuni ham shayx deyiladi. Arab o'lkalarida e'tiborli ulamolarni, qori murattab qorilarni, Qur'on o'qiydigan, biroz ilmga e'tirofi bor, e'tibori bor zotlarga ham shayxga murojaat qilinadi. Urfiy narsalarni aytayapmiz. Lekin muhaddislarning istilohida shayx bu jarh-i ta'dil degan alohida fan bor muhaddislarda. Jarh-i ta'dilda adolatli roviylarning sinflari bor. 6 sinf bor. Adolatli roviylarning 6 sinfi bor. Jarhga, jarohatga yetgan, ya'ni adolatiga putur yetgan roviylarning 6 sinfi bor. O'sha ishonchli, adolatli roviylarning 6-chi tabaqasida shayx turadi. Agar muhaddislarning ichida bu shayx desa, shayxdan rivoyat qildi. Bu shayx desa jarhdan bir pog'ona yuqorida gapi olinadigan, olmasa ham bo'ladigan deb ta'rif qilishadi jarhi ta'dil ulamolari. O'shanda ham shayx roviylarni martabasida zikr qilinadi. Eng ishonchlilarini asah deyiladi, siqa deyiladi, so'zi olinadigan deyiladi, so'zi ishonchli deyiladi, sabit deyiladi. Shunga o'xshagan roviylarni martabalari bor. 6-chi martabada shayx turadi, muhaddislar istilohida. Demak, shayx so'zining istilohi ishlatiladigan fanga ko'ra turli xil bo'lar ekan. Urfga ko'ra oddiy keksa odamga ishlatiladi. Urf odatga ko'ra oqsoqolni ham shayx deyiladi. Ustozni tasavvufda murshidi komilni ham shayx deyiladi. Ulamolarga nisbatan hurmat e'tibor ma'nosida, ehtirom ma'nosida shayx deb murojaat qilinadi. Bu ham bor. Muhaddislar istilohida ta'dil martabalarining 6-chi pag'onasida shayx turadi. Endi bizda shunaqa savol bor. Shayxligini kim beradi? Falonchi shayx bo'lgan ekan, pistonchiga shayxlik unvoni berilibdi deyiladi. Bu biroz mulohazadagi gap. Shayxlik degan unvon yo'q. Qandaydir bir tashkilot shayx deb unga unvon bermaydi kimgadir. Shayxlik bu e'tirof. Bizni hozirgi kunlarimizda falonchi shayx deydi. Masalan, ustozimiz shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf desak, e'tirof ma'nosida ulamolarning ustozi. Zamonamiz ulamolarining shayxi ma'nosini e'tirof qilingan ma'nosida aytiladi. Kimdir uning qaysir tashkilot unga bir kishiga siz shayx bo'ldingiz bugundan boshlab demaydi. Shu biroz noto'g'ri shakllanib qolgan tushuncha. Buni ham e'tiborga olish kerak.
Xo'p, iftorlik bo'lib qoldi bizda. Keyinroq Alloh nasib qilsa yana ko'rishib gaplashamiz. Alloh taolo barchalarimizni tutayotgan ro'zalarimizni qabul qilsin. Duolarda bizlarni ham eslanglar. Ikki dunyo saodatiga barchalarimizni erishtirsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va astagfiruk va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.